Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilar, tasodif fanga videomiz produsidan qiziqib, nima bo'larkin deb kirib ko'rgan kuzatuvchilar, do'stlar. Videomiz produsida ko'rib turganingizdek, Samsung telefonlarining eng oson fishkalari haqida gaplashib o'tamiz. Va do'stlar, videomiz juda ham foydali va ko'pchilikka yoqadigan video bo'ladi, do'stlar. Videoni boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna bo'ling va videomizga bir dona like bosishdan chiqmasin. Va do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa izohlarda izoh qoldirishlaring mumkin, kommentariyaga bemalol kirib, videomizga tushunmagan joylaring bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldirsalaringmi, yozib olsa, jami kommentariyalarga mos video chiqarishga harakat qilaman. Va do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling do'stlar. 1000 tadan oshdik, rahmat do'stlar sizlardan. Endi do'stlar, 4000 soat qoldi, shu 4000 soatni ham shu 4000 soatga yetkazsak do'stlar, aniqroq YouTube'dan soqqa qilish boshlaymiz va monetizatsiyaga ulanamiz. Qani do'stlar, bo'lmasa videomizni boshladik. Men do'stlar sizlarga telefonimni aytib o'taman. Men telefonim A22 5G telefoni. Yangi telefonlardan. Qani do'stlar, bo'lmasa ko'p Samsung telefonlarimiz pashti bir xil hamma joyi. S21, S22 hammasi bilan pashti bir xil ishlab chiqariladi, faqat xotirasi, kamerasi, tashqi dizayn tomonidan o'zgartirsa bo'lsa o'zgaradi shekilli. Birinchi fishkamiz do'stlar, ko'pchilikka kerak bo'ladigan narsa mana bu. O'chirib yoqadigan knopka bilan atpachatga hozir ko'p telefonlarda birgalikda bo'lib ketganligi uchun shuni uzoqroq bosib turamiz. Va mana xuddi mana shu joy, bu yerdan yon tugma parametrlarini bosamiz. Mana do'stlar, ikki marta bos orqali kamerani tez ishga tushirish. Mana endi bu yerda men pastagini qo'yaman. Mana nasoykani logotipini ustiga bossak, mana har xil narsalar bor o'zi. Boshqa ilovalarimizga kirib ketsak bo'ladi. Ikki marta tez-tez ikki marta bosish orqali ilovalarimizga kirib ketsak bo'ladi mana. Xo'sh, qaysi nima sizlarga ko'rsatib o'taman endi. Xo'sh. Mana shular, men Telegramni bosib qo'ydim mana. Endi chiqaman bu yerdan. Ikki marta tez-tez bosaman va Telegramga o'zidan o'zi avtomatik kirib ketadi. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar, Telegramga o'zi avtomatik kirib ketdi. Bu yerda sizlarga tavsiya qilaman. Mana bu yerda yon parametrlarga kiramiz va shu yerdan yana bosib mana panelni bosib qo'ysalaringiz juda ham yaxshi zo'r bo'ladi do'stlar. Sizlarga fishka bo'ladi, osonroq, qulayroq bo'ladi telefondan foydalanishlaringa. Chunki mana to'ntagingizda bo'lsa telefon, qorong'iroq joyda bo'lsangiz, telefonni olasiz, kodini chizasiz, bu nima qilasizda, tepadan tushirib buni yoqqunizcha ancha vaqtingiz ham ketib qoladi. Undan ko'ra ikki marta tez-tez bosish orqali mana svet yondi, mana tepadan ko'rishimiz mumkin. Mana fonal yoqilgan. Endi ikki marta tez-tez bossak, mana o'zi avtomatik o'chadi-da bu narsa. Ikki marta tez-tez bosamiz va bo'ldi do'stlar. Bu telefonimizning birinchi fishkasi edi. Ikkinchi fishkasi. Let's go. Ikkinchi fishkasi do'stlar, mana ko'plab telefonlarimiz qotib qoladi, o'zi qotibroq ishlaydi, narsasi ko'p bo'lsa ham, nimasi bo'lsa ham buni nimasi yo'q. Minus tomoni yo'q. Do'stlar, men pastni ko'rmadim. Minus tomonini mana parametrlarga kiramiz, nasoykaga. Va bu yerdan mana pastroqqa tushganmiz, mana display bor. Hamma Samsunglar pastga bir xil chiqsa kerak. Mana shu yerda mana harakat ravonligi turibdi, mana harakat ravonligi. Shuni ustiga bosamiz, mana yuqori GS'ga qo'yib qo'yamiz, 90 GTS'ga qo'yib qo'yamiz mana do'stlar. Va qo'llashni bosamiz. Qadaylar do'stlar. Telefonimiz hozir nasoykasi qanaqa edi endi? Endi qanaqangiga o'tib qoldi. Mana buni ko'ryapsizlarmi do'stlar, tezlikda. Nima desam bo'ladi? Zavoddan yangi tug'ilgan, zavoddan yangi chiqqan jentada borki, ana shunga o'xshab maslab bo'lib qoldi do'stlar, qarang. Nima desam bo'ladi sizlarga yana bitta. Hali reklamadagi telefonlar bo'ladi-ya, S21larni shunday nima qiladi, juda tez bo'ladi. Yangi telefonga o'xshab qoladi do'stlar. Mana displayga bosamiz va mana shu yerdan o'zgartirsak bo'ladi yana. Endi do'stlar, mana ikkinchi fishkamiz tugadi, uchinchi fishkamiz. Let's go. Qani do'stlar, bo'lmasa uchinchi fishkamiz mana pastdan tepaga qadar tortaman. Ko'p Samsunglar shunaqangi, mana tortib yonga o'tkazamiz. Va buni Redmi telefonlar ishlatib Samsungga qiynaladiganlar bo'lsa, ko'pchilik shunaqangi, endi mana ekranga bosib turamiz uzoqroq. Yo, bundan emas, ichkaridan kirib ko'rsataman sizlarga hozir. Nastroyka yana asosiy ekran. Asosiy ekran tuzilishi eng tepadagi birinchidagini bosamiz va shu yerdan faqat asosiy ekran. Bo'ldi, mana shuni qo'llashib bosamiz. Qadalay endi.
o'z telefonimiz avtomatik nima bo'lmoqda? Mana. Endi bunga nima desa do'stlar? Hech qanday men o'zim yig'ib qo'yganman. Mana pastdan tepaga totsak mana shu narsa chiqib qoladi sizlarda. Mana faqat yangi o'tkazamiz. Redmi telefonlar bo'lib qoldi xolos do'stlar. Endi buni asl holatiga qaytarish uchun mana xo'sh, narsa bo'lsa asosiy ekran, asosiy ekran qo'llash. Mana asl holatiga qaytarib qo'ysam do'stlar, o'rganib qolganman chunki telefonimga. Mana asl holatiga qaytarib bo'lmasa men hozir chalkashib ketishim mumkin. Do'stlar, bu 3-chi fishkamiz endi. Qani davay, endi 4-chi fishkamiz Samsung telefonlarida. Let's go. Mana ko'pchilik telefonlar Samsunglarda eng asosiy buzadigan narsasi mana shu chap tomondan chiqadigan bunaqangi turli xil hayol buzadigan narsalar bor. Menda o'zim Google'imdan chiqadigan narsalar va Google'dan chiqadigan narsalar. Mana shuni yo'q qilib qo'yishni o'rgataman endi. Nasoyga kiramiz. Endi pastroqqa tushib asosiy ekran. Asosiy ekranda mana o'z pastda turibdi mana. Birinchidan buni yoqadiganlar borki, o'shalarda birinchisini turibdi mana. O'shani o'chirib qo'yamiz, bo'ldi mana. Va chiqamiz mana. Endi totishga majburlasak ham bu narsa chiqmaydi endi. Umuman yo'q, bo'ldi. Eng xursand bo'ladigan nimasi shu bo'lsa kerak. Qardoshlar, masalan, keyingi fishkamizni o'zgartirdim. Keyingi fishkamizni ko'rsataman sizlarga. O'sha keyingi fishkamiz mana bu yerda Samsung klaviaturasiga kirib olamiz. Yulduzcha deyshatdi, yulduzcha deyshatdi. Mana do'stlar, qaytadan kirdi. Hozir gapim bilan bu klaviaturada bog'lab ketmadi. Yulduzcha deyshatdi, 0 yulduzcha deyshatdi. Bo'ldi. Mana shu narsani bossak, ekranimiz avtomatik yarki bo'ladi. Bu nima qilib beradi bizga, do'stlar? Bu bizga telefonimizni polni nimasi bilan testdan o'tkazib beradi. Qayerda ishlayapti, qanday ranglar ko'rsatmayapti, do'stlar. Shuni polni nastroykadan o'tkazib olishimiz mumkin. Test. Yangi telefon olmoqchi bo'lganlarga mana shu videomizni ulashib qo'ysalaring, tashlab bersalaring juda ham bir foydali bo'ladi. Samsung telefonlarida mana shu kodni ham yozib qo'yaman. Hozir ekranga mana chiqdi kodi ham. Qaysidan kirib ko'rganmiz. Ana endi birinchidan boshlaymiz. Mana red. Qizil mana. Do'stlar, ko'ryapsizlar, telefonim qanday ko'rsatdi qizil rangda. Buddan chiqamiz mana ikkinchi green, mana yashil. Blue, ko'k. Do'stlar, sizlarga ham eshitilyapti mana shu narsa? Ana endi do'stlar, vibratsiya. Sizlarga ham eshitilgan bo'lsa, mana do'stlar, vibratsiyamiz. Endi do'stlar, mega cam deyapti. Mega cam adashmasam, bilmasam, oldi kameramikan yo orqa kamera bo'lishi kerak adashmasam. Mana mega camga kiramiz do'stlar. Mana men AirPods'ga tutib turibman hozir kamerani. Bu yerda kameraning haqiqiy toza variantini ko'rishlaringiz mumkin. Telefonlar necha megapikselligini. Va bu yerda mana chiqamiz, mana grip sensor. Nima ekan bu grip sensor? Do'stlar, bu adashmasam tushunmadim men bu narsaga, lekin da bu telefonni yon bosh chek ushlashdan ekan bu adashmasam. Da shunaqangi adashmasam men to'g'risi buni nimaligini bilmadim. Endi do'stlar, mana sensorga bossamiz, mana o'tda grip sensor, sensorga bossamiz. Da bu nima ekan endi? Bu ham xuddi shunaqangi, bu kuchli dasturchilar tushunsa kerak, bilmadimmi? Endi bu yerda mana bosib ko'ramiz telefonni. Xo'sh, bu yerdan chiqamiz. Biroq telefonni xohlagan joyidan bosamiz va do'stlar, telefon qayerda ishlamayotgan bo'lsa, mana bu o'rtadagi chiziqlardan biri ko'tarilib ketadi mana. Ko'k chiziqi ko'tarilib ketishi kerak o'zi. Qaytadan bosib turamiz xohlagan joyda. Shunday qilib telefonlarni tez qilishlaring mumkin. Mana keyingi bu yerdan chiqamiz do'stlar. Tushunmadim bu narsaga. Endi do'stlar, eng kerakli narsasi mana touch turibdi, mana touch. Sensordan keyin mana touch. Bu do'stlar, ekranimizda qayerda ishlaydi, ishlamaydi shuni ko'rsatib beradi, shuni ko'rsatib beradi. Men telefonim hamma joyda ishlaydi. Sizlarga masalan Samsung telefonini sotayotgan bo'lsa, mana shu kodini terib, mana yana chiqarib qo'yaman, mana bu chiqdi. Mana shu kodni terib, bemalol mana shu joyga kirib, tekshirib olsalaring bo'ladi Samsung telefonlarini, mana bir boshdan chizishni boshladik. Osh.
Telefonum hamma chekkasi yu o'rtasi hammasi hamma joy ishlaydi. Faqat men qo'lim qaltirab ketyapti hozir chizgani. Mana. Xohlagan joyini mana chizib ko'rsataman sizlarga. Bo'ldi, bu yerdan chiqitamiz, mana speakerni bosamiz. Ovozimizni kalonkani bos ovozi mana shu chiqadi. Subke, ne diyeyim bu? Abi bu subke, yani kinopkeler tek şirket kodamız bunda bana. Ovozni ko'tarish, tushirish, o'chirib, o'chiradigan kinopka, yon kinopka, chap kinopka bo'lib mana ishladi. Endi shuni bilsam, endi front cam. Hozir telefonni nega yerga qo'yaman? Mana front cam, oldi kameraning haqiqiy varianti do'stlar mana shu. Mana bu yerda mana iPost tutpamay oldi kameraga bu haqiqiy nimasi? Haqiqat kamerani sifatda shunaqa oladi do'stlar. Mana endi mana shunday ko'zdilaring, endi pastdagi hammasini black. Ha, qora rangni ko'rsatish ekan bu. Yo, o'chib qolmagan. Do'stlar, nima bo'lyapti? Ha, bo'ldi. Lop back. Nima ekan bu? Lop back. Do'stlar, bu mikrofonni bo'lsa kerak bu. Versiyonga kiryapti mana do'stlar, mana telefonim haqidagi haqiqiy asli versiyasi. Mana model SMI22-5F. Mana do'stlar, bu keyingi fishkamiz edi, juda ham ko'zlarim og'rib ketdi bu ekran avtomatik yarki bo'lganligi uchun. Qani do'stlar, bo'lmasa keyingi nimamiz, keyingi fishkamiz. Mana nimaga kirib olamiz? Xohlasa mana nima desam bo'ladi. Yo'q, bu yerga kirmaymiz. Telegramga kiramiz. Telegramga kirib, mana saqlangan xabarlar do'stlar. Endi keyingi fishkamiz nechinchi fishkaga ketganini esimdan chiqib qoldi. Keyingi fishkamiz mana xullas klaviatura bilan bo'ladi. Samsung klaviaturasini xohlasangiz mana bunda o'zlaringa moslab pastdagilarni o'zgartirishlaringiz mumkin. Mana nastroyka gal nimasiga bosamiz, ikonkasiga bosib, xo'sh, bu yerdan tillarni avtomatik o'zgartirish. Ana o'sha rangni o'zgartiramiz endi. Mana pastroqda turibdi, mana o'zi ikkinchidan yoniq turibdi-ku. Yuqoridagi kontrastli klaviatura. O'sha ustiga bosamiz va mana xohlaganday qilib olamiz. Mana pastga chiqyapti hozir, klaviatura avtomatik chiqadi mana. Xohlaganday qilib rangiga o'zgartirib bosalaring bo'ladi do'stlar. Endi o'chirib qo'ysak mana o'zining zavodskoy nastroykasi mana shu bo'ladi. Mana yoqib xohlaganiga o'zgartirsa bo'ladi. Mana o'chirib qo'yamiz. Menga to'g'ri sizlarga ko'rsatish uchun men nima qilganman? Xo'sh, mana keyingi fishkamiz. Yana shu Samsung klaviaturasi bilan bo'ladi. Xohlagan bir narsani yozamiz, mana salom. Bo'ldi. Salomni bosdik. Endi mana bu jo'natish tugmasini pastdagi turibdi-ku, 3 ta nuqta. 3 ta ustiga bosamiz, mana tarjima qilish. Men internetim yo'q bo'lganligi uchun hozir internetda video olmayotganim uchun bemalol tarjima qilsak bo'ladi. Mana menda internetim yo'q. Mana shunda yozamiz va avtomatik o'zi Google tarjima qilib beradi bizga. Va mana yana salom deb yozamiz. Hozir bu yerda nima chiqdi? Yo, sticker chatmasi. Yana o'sha 3 ta nuqtani bosamiz va mana bu yerda uy juda ham bir matnni tahrirlash. Ko'pchilik bilmagan narsalar bor bu yerda, mana VM emoji. Do'stlar, o'tgan safargi videomizda yasagan video, video deyman, emoji stikerimiz mana. Ha, do'stlar, bunga ham internet kerak ekan. Xullas, o'tgan safargi videomizda ham silkasini qo'yib qo'yaman pastga. Va emoji stikerlar yasashni mana bu. Yana bitta oson fishkasi. Ikkita to'g'ri tayoqcha borki, o'shani ustiga bosamiz va ikki marta yozamiz, salom deb yozamiz. Va endi ikki marta shu stilka bilan jo'natamiz. Va jo'natganimizda o'zi mana nima desam bo'ladi, xatlanimiz, shu nimamiz, yozuvimiz ko'rinmaydigan holatga kelib qoladi. Va bo'ldi do'stlar, bu mana xullas klaviatura bilan fishkamiz edi. Mana Google ni o'chirib qo'ydik. O'sha nimani o'chirdik, yana
Yosh, keyingi fishkamiz nima haqida ekan? Ha, do'stlar, keyingi fishkamiz esimdan chiqib qolganligi uchun. Oh, simit keldi. Ha, uzr do'stlar. Mana meni telefonimni ko'ryapsizlar o'zi, yonini o'tkazadigan qilib qo'yganman telefonimni. O'sha masalan, bular iPhone'larnikiga o'xshatishni o'rgatamiz, hali nazar orqaga knopkalar bor-ku, o'shalarning hammasini yonidan qilishni o'rgatamiz. Keyingi fishkamiz, let's go. Nastroykaga kiramiz, mana noldan ko'rsatadi. Nastroykaga kiramiz. Display'ni bosamiz. O'sha nastroykaga tushib, display, mana bu pastdagi mana navigatsiya paneli mana. Mana shu. Shuni ustiga bosamiz, mana xohlaganday qilishimiz mana. Tugmalar bu. Tugmalar zavodskoy nastroykasida o'zini. O'zi mana zavodskoy nastroykaga qaytdi endi. Mana. Mana pastdagi nazar tugmalar bor, o'shalarni zavodskoy nastroykaga qaytdi va buni yana kirib o'zgartirib olishimiz mumkin. Buni pas etamiz. Navigatsiya paneli. Mana yana surish ishoralarini o'zgartirsak bo'ladi bu yerdan. Mana do'stlar. Menga shunisi qulay bo'lganligi uchun shunday yuraman men. Osonroq. Xo'sh, mana bu keyingi fishkamiz. Xo'sh, keyingisi. Yana bitta fishkasi. Keyingi fishkamiz xullas, let's go. Nastroykaga kiramiz, yana displeyni bosamiz. Xo'sh, bu yerdan. Pastroqqa chiqamiz, mana Always on display turibdi. Eng pastda ko'k yoz, o'sha ustiga bosamiz. Va mana Always on display menda yoniq, o'zim yoqib qo'yganligim uchun. Va mana xuddi mana shu yerda har doim ko'rsatish turibdi. O'sha ustiga bir marta birinchi bo'lib do'stlar Always on displayni yoqamiz. Keyin har doim ko'rsatishni bosamiz. Pastroqqa tushib soat uslubi. Mana do'stlar, soat tanlashlaringiz ham mumkin. Bu nimaligini hozir aytaman do'stlar, bu postoyanni telefon laynidan ekranni bosib o'chirib qo'yasizlar, shunda bosib o'chirib qo'ysalaring ham soat chiqib turadi o'zi. Soatni postoyanni ekranni yoqmasdan ko'rishlaring mumkin. Soat oldingalagi Nokia telefonlarda chiqib turadi-ku, shu xuddi shunga o'xshab chiqib qolishi mumkin. Chiqaramiz aniqrog'i. Mana bu yerda rasmni ko'ryapsizlar, mana ko'zni. Soat uslubi, bu yerdan soat tanlash, mana xohlaganday qilishimiz mumkin. Mana 10:59, chorshanba 28-dekabr. Mana pastdan rangini ham o'zgartiramiz. Bu yerda mana xo'sh, xohlagan bir rangga qo'yib. Va mana bo'ldi, bajarildini bosamiz. Xo'sh, bo'ldi, endi bu ikkinchi fishkamiz bo'ldi. Xo'sh, yana qanday fishkamiz bo'lishi mumkin? Yana qanday fishka? Oho, nomer ko'pligini. Xo'sh, do'stlar. Nima bo'ladi? To'g'ri, hozir esimga kelmayapti. Qaysi fishkalarni o'rgatdim, sizlarga o'rgatmadim. Do'stlar, agar mobodo biror narsaga tushunmagan bo'lsalaring, kommentariyaga yozinglar va mana bu Telegram botga yozishlaring mumkin. Men xuddi shu tushunmagan joylaringizni qaytadan video qilib olib tashlab berishga harakat qilaman do'stlar. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Kanalimizga obuna bo'ling va ko'proq do'stlaringiz ham kanalimizga taklif qiling do'stlar. Va bu videomiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib bizni qo'llab-quvvatlab olishlaring do'stlar. Ishonamiz va do'stlar, sizlardan rahmat. Biz 1000tadan oshdik. Oz qoldi juda ham do'stlar, oz qoldi 4000 soat bo'lishimizga. Do'stlar, YouTube'dan soqqa qilishni ham boshlaymiz. Xudo xolos do'stim, do'stim nimani? Do'stlar, keyingi video emas do'stlar, udal ham bomba video bo'ladi. Xullas do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.